O'zimiz iftorlik qilishdan oldin boqayotgan qushlarimiz, parrandalarimizga ham bir qornini to'yg'izib qo'yaylik. Suvlarini alishtirib, xudo xohlasa mana. Iftorlik ham ozgina qolibdi. Hammaga Ramazon muborak, eson omon tutib olib, Alloh roziligiga erishishlik hammamiz nasib qilsin iloyim. Bismillah. Kam qoldi, qush ham 20 ta ham qolmadi. Alloh barakasini bersin. Pastda ochib chiqishgan xudo xolis. Tuxumbosi yotishibdi, o'zligidan ko'paysin xudo xolis. Kaptarlar. Ha, takla boydan beri tusholmaydilar bu janob.